nevrozda nima uchun inson uxlamay qoladi nevrozlarda nimaga qon bosimi ko'tarilib ketadi nevrozlarda nimaga suv ko'tarib yuradi odamlar tomog'i quriveradi og'zi quriveradi nevrozlarda nimaga inson qiynalib yashashga majbur bo'ladi qo'rquv vahima yomon xayollardan chiqa olmaydi? nima uchun bunaqa bo'ladi tanani tormozi bormi o'zi degan savolga javob beramiz va albatta ilmiy ravishda va albatta asosli ravishda kelinglar o'sha asoslarimizni biz internetdan qidirib topamiz demak bizning tanamizda ikkita nerv sistemamiz bor avval internetdagi barcha ma'lumotlarni siz ham qidirasiz men ham qidiraman chunki siz va men uchun bu haqiqiy germaniya fransiya angliya amerikada ham olimlar shu fikrda bo'ladigan ma'lumotlar bilan ishlaymiz demak bizning organizmni ichida simpatik nerv sistemasi bor vahima qo'rquv yomon fikrlar stressli holatlarda ishlaydi aktiv bo'ladi va huzur halovatda ishlaydigan para simpatik nerv sistemamiz bor u nimaga kerak nimaga kerak bu bizga bizning tashqi olam bilan munosabatimizda stresslarga chidash stresslarni yengib o'tish uchungina simpatik va parasimpatik nerv sistemasi kerak bu nerv sistemasi demak stressda simpatik nerv sistemasi ishlaydi huzuru halovatda parasimpatik nerv sistemasi ishlaydi kelinglar shu narsalarni biz doskaga chizib olgan holatda men sizlarga hammasini ko'rsatib bersam demak bizda ikkita nerv sistemasi bor simpatik nerv sistemasi va para simpatik nerv sistemasi simpatik nerv sistemasi qachon ishlaydi simpatik nerv sistemasi stres payti ishlaydi parasimpatik nerv sistemasi esa huzur va halovatda ishlaydi stressda nima bo'ladi stressda aytaylik sizning miyangizga tashqi olamdan qo'rqinchli narsalar keldi tashqi olamdan keldi yoki sizning ichki olamingizdan mana ichki olamingizdan ya'ni ichki xotiralar xayollar, negativ fikrlar yopishqoq fikrlar stressli fikrlardan sizning ichingizdan yana ma'lumot keldi O'zingizdan keldi ma'lumot va o'sha paytda o'sha paytda simpatik nerv sistemasi stress bo'ldi stress bo'ldi qoch ket qoch ket degan holatga ke kiradi va birinchi o'rinda bizning belimizdagi buyrakka ma'lumot beradi hey buyrak bizda og'ir ahvol stress bo'ldi deydi va buyrakning ichida ikkita mana bunaqa bez bor buyrakni usti bezi buyrak usti bezi pastki qatlamdan adrenalin ishlab chiqariladi yuqoriga qatlamdan kortizol ishlab chiqariladi kortizol nimaga javob beradi adrenalin nimaga javob beradi adrenalin bu mediator bu nerv yo'llarini ichida yuradi kortizol esa bu garmon bu qonni ichida yuradi qonni ichida yuradida endi u yurak urib ketishiga qon ichida qand miqdorini ko'payishiga arterial qon bosimini balandlashishiga olib keladi adrenalin arterial qon bosimini ko'taradi yurak urib ketishi bir yuz yigirma bir yuz oltmishga chiqib ketadi ya'ni bu odam endi qaranglar давления baland stressdan yomon hayoldan ah, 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 birasa yoqmayapti ichida g'alayon ichida g'ashlik ichida katta energiya nimaga katta energiya ya'ni kortizol mushaklarimizdagi mana mushakni rasmini chizaylik mushaklarni ichidagi qandni oladida qonga tashaydi ya'ni tez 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 energiya topish kerak qochish kerak ketish kerak stress bo'lyapti deb yashaydi organizm mana shunday yashaydi qonni ichida adrenalin bor nerv yo'llarini ichida adrenalin bor qonning ichida katta miqdorda katta miqdorda qand bor qand bor va mana shu kartizol qiladigan ishi qonning ichidagi bizda ikkita hujayra bor qizil hujayra gemoglobin oq hujayra leykosit legacid. leykositlarga ya'ni bizni immun tizimimizga immun tizimimizga san ishlama deydi ey immunitet deydi san ishlamaysan deydi bizni qiladigan boshqa ishimiz bor deydi biz deydi hozir deydi organizmga deydi stressdan chiqish uchun yordam berishimiz kerak san hozir kerak emassan deydi va immunitet bloklanadi pauzaga qo'yiladi o'zi immunitetimiz nima uchun javob beradi immunitetimiz ikkita ish uchun javob beradi birinchi tashqi musorlardan tozalaydi tashqi qanaqa musorlarn bilasizlar mikrob va virus endi immunitet ishlamaganligimiz uchun tashqi musurlar organizmni ichida ko'payib ketadi mikroblar ko'payib ketdi endi immunitetni ikkinchi ishi bor bu ichki musurlardan tozalaydi qanaqa ichki musur bor biz kun davomida qo'limizni ishlatamiz ko'zimizni ishlatamiz yuragimizni ishlatamiz yiqilib tushamiz yoki oyog'imizni la olamiz ichimizda eskirib qolgan hujayra ko'payib ketdi eskirib qolgan hujayrani immunitet ko'chaga chiqarib tashlash kerak ya'ni ichki musorlar ko'payib ketgandan keyin bu degani bizning ichimizdagi eski eskirgan hujayralar ko'payib ketadi eskirgan hujayralar ko'payib ketadi ya'ni bizning ichimizda shamollash boshlanadi buni it deymiz it sistit laringit faringit gaymorit it itis degani shamollash endi ichimiz shamolladi uveit ko'z shamolladi quloq shamolladi og'izni shilliq pardasi shamolladi faqat ular emas tomirlarimiz ichida ham shamollash paydo bo'ladi ya'ni shamollash belgilari color dollar ruber tumor funksiyaleza ya'ni shamollash belgilari tomir devorida ham boshlanadi va bizda endi bu stressdagi odam ko'p shamollaydi ko'p shamollash uzoq davom etib stress uzoq davom etsa endi o'z o'z diagnozlari boshlanadi gepatoz artroz oz degani ya'ni gepatoz degani sizning jigaringizda ichida yog'lar kerakemas hujayralar ko'payib ketibdi artroz degani sizni bo'g'imlaringizda ichida yangilanishi kerak bo'lgan e, hujayralar yangilanmasdan eskirgan hujayralar ko'payib ketibdi artroz bo'lib qolibsiz tuz yig'ilibdi nimaga tuz yig'iladi nimaga tuz yig'iladi nimaga e, artroz bo'ladi nimaga gepatoz bo'ladi chunki siz simpatik nerv sistemasi bilan yashayapsiz şey bu odamni belgilari har kuni soat 2 da uyg'onib oladi hurrak yotadi oyoq og'riydi nima deydi oyog'ini bashmaltog'ini tog'ini bu yog'ida bir bo'rtma do'mpayib chiqib qoladi bugun kechasi tomog'im shamollab qopti deydi keyin quloqim oqib qopti deydi keyin og'zim uvilib qopti deydi o'rtada anuviga bordim gripp yuqtirdim deydi ya'ni bu odam doimiy shamollashda bo'ladi va qarish protsesida bo'ladi qarish stress qaritadi endi bu ə, kortizol faqatgina muskulni ichidagi glyukozani olmaydi muskulni ichidagi kuchni ham olib qo'yadi ya'ni at bizni energiya resurs atvlarimiz atv degani o'sha energiya beradigan mitoxondriyalar energiya beradigan resurslarimiz ham ishdan to'xtaydi endi stress bo'lgandan keyin stress degani san ishla qoch degani endi ishlagan qochgan odam qadan uxlaydi halovatdagi parasimpatik nerv sistemasi huzur va halovatga o'tganda inson uxlaydi shuning uchun bu insonlar endi uxlamaydi uxlasa ham bosh uxlamaydi chunki stress miyani ichidaku mana yomon fikrlar ana shu endi hatto uxlasa ham tushni ichiga stress kirib chiqadi tushni ichiga tushning ichiga vahima kirib chiqadi tushning ichiga dot deb to'polon qilib uyg'onib ketish kirib chiqadi bu inson xura otadi ikkida uyg'onib ketadi davleniyasi oshadi yuragi patirlab o'ynab ketadi uxlamaydi kofe icholgisi keladi ko'p ovqat yebolgisi keladi yoki butunlay ovqat yemay qo'yadi holi yo'q bo'ladi bir joyga borsa desa borgisi bors kelmaydi qiziqishlari to'xtab qoladi terlab ketaveradi bu odamdan g'alati hidlar chiqadi bu odam ichi g'ash bo'lib bir joyda tura olmaydi bir narsani halovat huzur bilan diqqatini jamlab oxiriga olib bora olmaydi yana xotirasi ham buzilgan bo'ladi diqqatini jamlay olmagandan keyin xotirasi past bo'lgandan keyin bitta ishni boshlab oxiriga ham olmaydi qisqasi dabtala nima qilish kerak yo yana bittasi qolib ketibdi qarib qoladi hamma terilari osilib qarib qoladi nimaga a endi kortizol muskullarni ichidagi hamma e, o'sha glyukogenni va nima oqsillarni parchalab e, sizni nimangizga tomiringizga tashlab turibdi qand miqdori qand miqdori ko'parilib ko'payib ketgan e, immunitet ishlamayapti uni o'rtasida shamollab turibdi uni o'rtasida semirib ketdi yigirma kilo semirib ketdi oyoq ishlamayapti oyog'im og'riydi o'ttizga kirgan ayol oyog'im og'riydi deydi chunki u stressda chunki yegan ovqati yog'ga aylanadi yegan ovqati boshqa narsaga aylanmaydi chunki boshqa narsani organizm ichidan olib qonga tashlaydi oqsillarni o'zini hujayrasidan o'zini muskullaridan olib qonga tashlaydi glyukozani o'zini muskullarida st deyiladi buni muskullar ichi bo'shab qoladi xalta bo'lib qoladi tepaga chiqmoqchi bo'lsa oyog'i bshashib ketadi bo'shashib qoladi demak bu insonlarni kuchga to'ldirish e, uxlatish Ə, bu insonlarni simpatik nerv sistemasidan parasimpatik nerv sistemasiga yuring olib o'tay deydigan mutaxassisni oti psixoterapivt hisoblanadi miyangizdan o'chirib beramiz yomon fikrlashni to'xtatishga knopka tizimingizni bosib beramiz va sizning organizmingizda bo'layotgan birdaniga stress payti ich ketishlar ko'zingizda parda bordek bo'lishi dunyo begonadek bo'lishi aytaylik nafas yetishmasligi tomoqda narsa tiqilib turishi qo'rquv -qo hissiyotlari g'ashlik uyqusizlik kayfiyat yo'qligi aytaylik hech narsaga qiziqmaslik tanada holsizlik bo'lishi bosh aylanishi ko'p terlash miyada yopishib qolgan fikrlarni hammasidan qutulsangizgina siz halovat huzurli insonga aylanasiz buning bitta yo'li psixoterapiya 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 bizga murojaat qiling 95 lik. 166 26 62. 90 lik. 39 22 89. albatta bizning saytimizga murojaat qilishni taklif qilaman bu bu saytda siz testlardan o'ting albatta testlardan o'ting sizda qo'rquv -qo bormi depressiya bormi sizning ichingizda uh, o'sha vegetativ nerv sistemasini qaysi ishlayapti uni aniqlash uchun albatta testdan o'ting bizning kurslarimizga murojaat qiling bizning kitoblarimizni sotib olishga harakat qiling va albatta uh, sizga uh, beriladigan eng -ge yangi metodlar emotsional sizning emotsiyalaringizni o'zingizga foydali bo'lishi metakognitsion terapiya bipolyar e, buzilishlardagi e, terapiyalar ayniqsa psixematerapiya hamda ye uh, mdr terapiya emomenintrprosessing metodlari bilan miyangizdan o'chirib beramiz yangi hissiyot paydo qilishni o'rgatamiz konitivbevarial terapiya bilan ishlagan holatda siz o'zingizni hissiyotlaringizni harakatlaringizni fikrlaringizni regulatsiya qilishni boshlaysiz va albatta siz keraksiz sog'lom keraksiz o'zigizga keraksiz bizga murojaat qiling telegram instagram youtube hoziroq obuna bo'ling youtubg hoziroq mana shu testlardan o'ting albatta bizga murojaat qiling va siz qo'rquv vahima nevrozlardan chiqib ketish uchun psixoterapiyadan foydalaning nafaqat shamollashlar balkim o'sha oyog'ingizni og'rishi ham oshqozoningizni og'rishi ham sizning buyrak ustiizni usti bezlaridagi muammolar ham qon bosimingizni ko'tarilishi ham hamda qand kasalligi ham hattoki bronxial astma zo'b hamda har xil teri kasalliklari qichmalar ham stresizdan bo'layotgan ekan stressdan batamom qutuling va sog'lom insonga aylaning bizga murojaat qiling